Xalqimizda "Har ko'rganingni Xizr bil" degan gap bor. Biz o'zgani qalbini og'ritsak-u, u esa indamay ketsa. Insonlar orasida qo'lini ko'tarib ulgurmasidan duosi ijobat bo'ladiganlari ham bor. Nahot unutdik? Atrofimizda shunday qo'pollar borki, ularni og'zidan chiqayotgan so'zlardan hayratga tushasan kishi. Ular uchun birovni dilini vayron qilish semichka chaqqanday bir gapda. Ulardagi bu qo'pollik, qahr, g'azab qayerdan? Nimaga qalbida atrofdagilarga nisbatan buncha isyon, deb o'yga tolasan kishi. Qalb qotganligidan darakmikin bu? Ha, qalbi qattiq inson birovni dilini og'ritishdan qanday andisha qilsin, a? Nima bo'lganda ham inson o'zini jahlini qo'lga ololmasligi uni zaifligidan dalolat beradi. Odam o'z ichki olamini tashqariga chiqarmasligi bu uning aql idroki, ichki kuchidan darakdir. Zahrini atrofdagi begunohlarga sochgan emas, balki o'zini idora etgan inson dono.